Assalomu alaykum, qadrli ingliz tilini o'rganayotgan, IELTS ko'nikmalarini o'rganayotgan, imtihonlarga tayyorgarlik ko'rayotgan aziz o'quvchilar. Sizlar bilan ingliz tili o'qituvchisi, IELTS instruktori Bekzod Hayitov. Qo'shimcha savollar bo'lsa, ma'lumotlar uchun Telegramdagi akkauntimga HB Highlights'ga murojaat qilishingiz mumkin. Telefon raqamim ham mana berilgan. 99lik 885-78-32 va YouTube kanalimizda IELTS Writing Task 1 bo'yicha ma'lumot olmoqchi bo'lgan o'quvchilar uchun hozirgacha 6 ta video tayyorlandi va mana shu videolarni bemalol boshidan tomosha qilib kelsangiz, IELTS haqida, aynan Writing Task 1 yozish haqida ancha-muncha ko'nikmalarni olasiz. Bu videolarimiz instruksiyalari o'zbek tilida berilgan va ingliz tili o'zbek tilida, ya'ni aralash qilib berilgan va tushunarli qilib aytilgan hammasi. Va YouTube kanalimizda IELTS for Starters degan o'sha kanalda, Insight English kanalimizda ham berilgan o'sha link orqali, Insight English kanaldagi link orqali YouTubega kirib, bemalol Writing Task 1 ko'nikmalarini mustaqil ham o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Va bu har bir nimani oxirida, darsning oxirida sizga uyga vazifa berilgan bo'ladi. Mana shu uyga vazifalarni ham agar mana shu accountimizga jo'natsangiz, sizga bu narsa bepul tekshirib, feedback, kommentlar beriladi. Task 1 types, IELTS writing task 1. Mana bu siz ko'rib turgan 6 ta writing task 1ning turi: diagram, map, pie chart, table, bar chart, graph. Bularni xabari bor o'quvchilar bilishadi. Umuman darslarimizni kuzatib kelayotgan o'quvchilar bu haqda ma'lumotga ega bo'lib olishgan. Biz bularni ko'p qismini qamrab olganmiz. To'g'ri, ayrimlari hali tushuntirib berilmadi, lekin katta qismi qamrab olindi va dastlabki darslarimizda o'sha buni qaysi biri o'sha diagramma, qaysi biri map, hammasini aytib o'tganmiz va qanaqa grammatikalar, qanaqa lug'at boyliklari ishlatilishi, o'sha strukturalar qanaqa qo'llash haqida ham ma'lumotlar berib kelyapmiz va sizga bu shunchaki bir umumiy eslatma bo'ldi, ya'ni writing task 1da o'sha asosiy mana bu 6 ta task turi borligi haqida. IELTS writing task 1 dealing with two graphs. Biz bilamizki, IELTS imtihonlarida o'sha asosiy ko'pincha o'quvchilarga ba'zida 2 ta, ba'zida 3 ta, 4 ta, undan ham ko'proqdir balki, aynan graflar yoki table o'sha chartlar tushadi va ularni bir-biri bilan taqqoslash, ularni qanaqa qilib paragraflarga ajratish, umuman qanday organize qilish. Albatta, bu uchun o'quvchilar ma'lum bir ko'nikmalarga ega bo'lishi kerak va biz bugungi darsimizda imkon boricha mana shu dastlab bar chartga e'tibor qaratamiz. Chunki bar chartni oldingi darslarimizda unchalik aytib o'tilmagan, qanaqa qilib taqqoslash, qanaqa qilib ajratib olish, o'sha key feature'larni. Keyin esa o'sha sizlar bilan asosan ikkita grafa tushgan vaqtida nimalarga e'tibor berish kerakligini. Chunki oldingi darslarimizda ko'proq soddaroq graflarga e'tibor bergan edik, chartlarga va bugun sizlar bilan ikkitalik graflar bilan qanaqa qilib ishlashni ko'ramiz. Demak, mana bu siz bilan ko'rib turgan ekranimizning o'ng tomonida bu bar graph hisoblanadi. Ranglarga alohida ajratilgan, umuman real o'sha IELTS kursbuklaridan olingan, Cambridge kursbuklaridan olingan. Va har doim o'quvchilarga aytadigan bu maslahatimiz, har doim taskni o'rganish kerak, ya'ni o'sha vertical axis, horizontal axis deydi. Vertical o'qlar gorizontalda nima joylashgan, ya'ni vertikalda mana tepaga qarab ketgan protsentlar ekan, 10%, 20%, 30%, demak protsentlarda berilgan numbers. Pastda esa 18, 24 bu o'rtoqlar yosh turi, ya'ni yoshi. Bu task shunday olingan, ya'ni the problem is people experience, qisqartirib oldik biz. The problem is people experience people have when they move to another country. Ya'ni odamlar boshqa davlatga ko'chib o'tganda ularni boshidan kechadigan muammolar haqida bo'lgan. Qanday muammolarga duch kelishadi va 3 ta problema kelib chiqyapti. Making friends, mana ko'k bilan ajratilgani making friends 3 ta yosh guruhida, 18-24, 35-54 va 55 yoshlarda. Finding somewhere to live, yashashga joy topish, demak, qizil bilan alohida ajratilgan. Va learning the local language, mahalliy tilni o'rganish. Va ko'rib turganingizdek, bizlarda demak asos e'tibor qaratadiganimiz 3 ta yosh kategoriyasi bor yoki bu yerda muammolar bor. Demak 3 ta muammo va 3 ta yosh kategoriyasi.
Xo'p, endi har xil yondashuvlar bo'lishi mumkin. Masalan, kimdir yosh kategoriyalarini alohida alohida paragraf qilishi mumkin. Kimdir do'stlar topishni alohida o'sha finding somewhere yoki buni alohida muammolarni alohida qilib chiqish mumkin. Umuman approach har xil bo'lishi mumkin. Ana endi bu va buni xato deyish qiyin masala, chunki asosiysi tushunarli qilib, readerga tushunarli qilib yetkazib berilsa, bu writerning yutug'i bo'ladi. Keyin task one'ni o'zini oldingi darslarimizda aytib o'tgan o'zini qoidalari bor, masalan, summarize deydi, ixchamlab olib, kerakli ma'lumotlarni asosiy joylarini sinchiklab olib yetkazish kerak. Va ana endi keling, biz bugun sizlarga asosan yetkazmoqchi bo'lgan bu yerda ko'nikmamiz, sizlarga tavsiya qilmoqchi bo'lganimiz bu ko'proq taqqoslash va qanaqa qilib mana shunday holatlarda to'g'ri tashkil qila olishingiz paragraflarni va o'sha to'g'ri yondashuvni. What's the greatest problem for 18-24 year olds? Mana shu savollarga sizlarga biroz vaqt beriladi, siz javob berishingiz uchun. Bemalol videoni pauza qilib javob berishingiz mumkin bo'ladi. How many of them experience this problem? How does this compare with the other age groups? Masalan, endi grammatikani boshlagan, to'g'rirog'i grammatikasi yaxshi, o'rtacha masalan aytaylik, lekin hali task one'la bu ko'nikmalardan xabari bo'lmagan o'quvchilar ham bemalol ishlashlari mumkin. Masalan, shoshilmasdan, what is the greatest problem for 18-24 year olds? Deyapti, mana 18-24 yoshlar uchun the greatest degani endi eng katta muammo qaysi deganda, masalan, siz bitta namuna qilib ko'rsataman, siz o'zingiz yozishingiz mumkin. Yani writing bo'lgani uchun yozsangiz bo'ladi yoki og'zaki javob berishingiz mumkin. Endi writing bo'lgani uchun yozsangiz manimcha ma'qul bo'ladi. Masalan, javob primerda nima bo'lishi mumkin? Xo'p, 18-24 ga qaraydigan bo'lsak, birinchi savolda eng katta muammo nima turibdi? Making friends. Demak, javobimiz the greatest problem for 18-24 year olds is making friends. Mana shunday javob bo'ladi. Endi yana bitta tavsiya, o'sha siz yozayotganingizda reword qilishga harakat qiling, ya'ni so'zlarni o'zgartiring. Masalan, the great so'zini o'rniga nima desa bo'ladi? Misol uchun the biggest problem, ha? The problemni so'zini o'rniga nima deb topsangiz bo'ladi? Masalan, issue desa bo'ladi, to'g'rimi? Yoki 18-24 age group'ni ham o'zgartirish mumkin. Bizda namunaviy javoblar bor, lekin undan oldin siz marhamat o'zingiz videoni pauza qiling va mana shu savollarga javob berib ko'rsangiz bo'ladi. Yaxshi, savollarga javob bergan bo'lsangiz, ana endi keling, namunaviy javoblarni ko'ramiz. Endi ko'p variantlardan biri bu, aynan balki sizda biroz boshqacharoq chiqqandir. Their biggest problem, birinchi savolimiz edi. What is the biggest problem? The biggest problem is making friends. For the next question, around 46% of them experience this problem. 46% mana shu muammoni boshdan o'tkazdi. This is higher than the middle age group and the oldest age group. This is the higher than the middle age group, 36% and the oldest age group, 23%. Xo'p, bu yerda nima qildik? Tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Demak, asosiy katta pointni berdik. Eng katta muammo nima deydi? Eng katta muammo do'st topishda. Albatta, general point berilganidan keyin, umumiy point berilganidan keyin uni biz ikkinchi savolimizga javob bo'lgan statistika bilan, raqamlar bilan uni support qilishimiz kerak. Ya'ni gapimiz isboti bo'lishi kerak. 46% bu muammoni boshdan o'tkazgan. Va ana endi o'sha aynan 18-24 yoshlarning muammosini qolgan ikkita muammo bilan solishtiradigan bo'lsak, bu balandroq, ha mana. Chunki mana e'tibor bersak, 18-24 ga 36% bilan middle age group turibdi va old age group 23% bilan turibdi. Demak, general pointni berdik, uni yonidan statistikasini aytdik-da va qolgan group category bilan ularni taqqosladik. Mana shu nima deydi, o'sha tushunarli chiqadigan va examinerda, ya'ni yaxshi organize bo'lgandan keyin examiner ham oson tushunib o'qiydigan, umuman golden rule ham deyishadi buni ba'zi bir IELTS instruktorlar, ya'ni oltin qoida: general point, support and comparison or command deyiladi. Demak, mana shunaqa stilda ketilsa tushunarli bo'ladi.
Albatta, Taskvan'da işleyotganingizda grammar, vocab rolü neydi albatta. Bu yerda demak biz nima qildik? Grammatikamiz uchun masalan sifatni biggest masalan superlative form of adjective. Their biggest problem bu oldik. Sifatni orttirma darajasidan foydalandik. Va higher than sifatni qiyosiy darajasidan foydalandik. Ya'ni range of grammar qilyapmizda examinerga ko'rsatyapmiz mana qanaqangi biz xilma-xil grammatika qo'llay olishimizda. Va e'tibor bersak, paraphrasing skills da nima qildik? 35-54 yoshlilarni paraphrase qildik o'zimizni variantimizda middle age groups, o'rta yoshlilarni bo'ldik. Juda ham zo'r versiya bo'ldi. Aynan yoshlar juda ham ko'p keladi, ya'ni kategoriyalar bu yoshdagi, u yoshdagi deb, demak, mana shuni bilib olishimiz kerak. 55 yoshlilarni biz nima deb oldik? The oldest age group deb oldik. Bu ham yaxshi parafraza bo'ldi. Demak, albatta, chunki taskni bizga qo'yayotgan talablaridan bittasi instruksiyasida use your own words as much as possible, ya'ni o'zingni so'zlaringdan asosan foydalan. Shunaqa qilmasak, lug'at boyligimiz bilan impress qila olmaymiz va lexic resource'da balımız tushib ketadi va grammatikada ham turli grammatikalarni o'sha tartib bilan qoidasi bilan ishlatishimizni o'rganishimiz kerak bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, unaqa murakkab nimalar emas, juda ham oyoq osmondan qilinmayapti, lekin har holda range ko'rsata olyapmiz bu yerda vocabulary'da, grammar'da. Va mana bu keyingi slaydimizda, bu yerda videomizda bizni e'tiborimizni yana bir tortayotgan narsa bu 55 yoshlilardagi mana bu juda ham katta figure number savolda aytilyapti. Demak, birinchi savolda what is the most problematic for the oldest age group? Manimcha tushunarli, eng problema bo'lgan narsa nima oldest age group da? Oldest age group ga qarasak, 55 yoshlarga qarasak, the most problematic thing is learning the local language. Demak, sizga yana ozgina vaqt beramiz, bemalol o'zingizni variantingizda. Va ikkinchi savolga e'tibor bering. How does this compare with the youngest age group? Xuddi birinchisi kabi, demak, biz general point deb beramiz, eng katta problema shu bo'lgan. Hop, statistikasini aytamiz jonidan, mana shuncha foiz bilan va youngest age group bilan taqqoslaganda bu qanaqa degan o'sha nimani beryapti. Bemalol oldingi strukturadan foydalanib yoki o'zingizda mustaqil grammatika shakllangan bo'lsa, mana shu savolga javob berishingiz kerak bo'ladi. Marhamat, videoni pauza qiling va savollarga javobni praktika qilishingiz mumkin. Okay, let me show you the answer. Learning the local language is the most problematic for the oldest age group, 54%, compared with 29% for the youngest. Demek bana, the most problematic bu age group, bu oldest age group için learning the local language bugün, 54%, compared with 29% for the youngest. Compared with degen yaxşı bu phrase sunmamız var ve bunu takoslaşta işletsek bo'ladi bemalol juda yaxshi chiqadi. Yani 29% yoshlardagi muammo bilan taqqoslaganda eng katta problema bu elektor yoshlar uchun bo'lgan degan o'sha ma'noni beryapti. Okay, another question, next questions. What things have the oldest age group has the least difficulty? Ko'rib turganingizdek, bitta narsaga e'tibor berishingiz kerak. Oldingi darslarimizda ham aytganmiz, aynan comparison kerak bo'ladigan, ya'ni taqqoslash kerak bo'ladigan shartlarda sifatni darajalarini to'g'ri foydalana olish, xilma-xil foydalana olish juda ham muhim qobiliyat, ya'ni ko'nikma hisoblanadi. Bu siz Taskvan'ni nima deydi, yetarli darajada, adekvat darajada chiqarib berish qiyin. Demak, keyingi savolda aytyaptiki, nimada, ya'ni o'sha yosh kattalar oldest age group eng kam, the least, eng kam qiyinchilikka uchraydi. Va taskka qarab buni topa olish qiyin emas. Bu bunga ham o'zingiz javob berasiz, foizini aytasiz oldingi kabi.
How does this compare with the youngest age group? Va bunu keyin qolgan o'sha youngest age group bilan taqqoslab o'tib ketasiz. Hozirgacha biz taqqoslashda ikkita fraza ko'rdik. Bu higher than edi va compared with edi. Xohlagan bittasini olib ishlatishingiz mumkin. Marhamat, videoni pauza qilib savollarga javob yozing. Okay. O'ylashimcha ancha praktikaga kelishib oldi. Qo'limiz o'sha ancha nima deydi, nastroyga tushib oldik. Va keling, primerni javob qanday chiqqan? Albatta sizda boshqacha bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin mazmun, mohiyat to'g'ri bo'lgan bo'lsa, grammatik to'g'ri bo'lgan bo'lsa, bu narsa xato hisoblanmaydi. The oldest age group has the least difficulty with finding somewhere to live, 22%, compared with 39% for the middle age group and 40% for the youngest. Demak, mana compared with-ni ishlatib, dastlab aytdik, oldest age group-ni eng kam bo'lgan muammosi mana shu dedik, uni foizini aytdik va buni taqqoslaydigan bo'lsak, o'sha 39% va 40% bilan taqqosladik. O'sha o'rta yoshlilarda bu 40-39% bo'lgan va yoshlarda 40% bo'lgan deb taqqoslab o'tib ketdik. Va biz sizlar bilan mana qanday o'sha ya'ni datani aytishni, general pointni aytishni, statistika aytish va uni o'sha boshqa kategoriyalar bilan taqqoslashni bir variantlarini ko'rib oldik. Va ana endi keling siz bilan tasks with two graphs or charts. Ikkita task bilan, ikkita graf bilan ishlashni bir ko'ramiz. The pie chart and table below give information on tourist arrivals in Nepal in March 2008. Demak, turistlarning kelish haqida Nepalga 2008-yil haqida, demak, tourism in Nepal, South Asia 2008. Demak, asosiy e'tibor beradigan narsamiz birinchi o'rinda bu yilni e'tiborga olishimiz kerak, chunki o'quvchilardagi common problemlardan bittasi, ya'ni aynan e'tiborsizlik qilishlari mumkin yilga. Yilga e'tibor bermasalar, demak, bu yoki present ishlatib qo'yishlari mumkin. Demak, o'z-o'zidan o'tgan yil bo'lgani uchun, o'tib ketgan uje sana bo'lgani uchun 2008 past simple ishlatiladi. Okay. Let's start with pie chart. Demak, sizga ozgina vaqt beriladi. Hozir mana shu pie chartni va table'ni yaxshilab analiz qilib chiqing, chunki endi siz hozir biroz vaqtdan so'ng siz ma'lum bir savollarga javob berishingiz kerak. Okay, marhamat. Demak, mana bu savollarimizga javob berishingiz kerak bo'ladi. Say what pie chart shows. Qarang. Mana shu chunki mana shu savollarga javob bera olgan o'quvchi tasklarni bemalol yoza oladi. Muammosiz. Chunki shundan o'zi kelib chiqadi javoblar. Masalan, pie chart nimani ko'rsatyapti? Siz introductionda aytasiz, pie chart mana shuni ko'rsatyapti. Albatta, bu introduction qanaqa yozish oldingi darslarimizda aytilgan. Kuzatmagan o'quvchilar bemalol Insight English kanalimizda buni olib ko'rishlari mumkin. Qanaqa introduction yozish alohida darslar bo'lgan bunga. Select two key points on the pie chart. Mana bu juda muhim ikkinchi savolda, ya'ni ikkita muhim key pointlarni ajratib ol. Key pointlar alohida ko'rinib turgan bizga raqamlar bo'ladi, itemlarmi. Endi ko'pincha biz tavsiya qilamiz o'sha eng kattasi va eng kichkinasiga e'tibor ber, chunki asosiylari shular bo'ladi. Endi masalan, ba'zida IELTS task-lar o'sha statistikalar, o'sha data juda katta bo'lishi mumkin va buni maydalab o'tirilmaydi, summarize qilish kerak bo'ladi va o'sha uchun ham asosiylar ajratib olinishi kerak. Okay? Ikkita key point tanlab olasiz va qolgan savollarga ham bemalol javob berishingiz mumkin bo'ladi. What extra information does the table provide? Table qanaqa ma'lumotni bizga taqdim etayapti? What tense should you use to write about the information? Qanday zamondan foydalanishingiz kerak buni yozish uchun? Demak, mana shu savollarga javob berishdan sizdan o'z-o'zidan analiz kelib chiqadi va siz analiz qilgan hisoblanasiz va siz bu nima deydi, chartni yozishga deyarli tayyor bo'lasiz.
Keling endi mana shu hozir eslatib o'tgan ikkita pay chartimizga biz table bilan chartga qanaqa qilib sample report yozilgan o'shani bir ko'rib siz bilan tahlil qilamiz. Introduction. Refer to both data but use your own words as much as possible. Refer ya'ni o'shanga nima deydi? Murojaat qil degan ma'noda kelyapti. Ikkita datani ham eslatib o't bu yerda, lekin o'zingiz so'zlaringdan foydalan. The pie chart shows where tourists to Nepal came from in March 2008, while the table shows the increase in tourist numbers from March 27. Demak, pie chart nimani ko'rsatayotganligini aytilyapti-da, va while so'zini ishlatyapmiz, chunki o'sha ikkita chart, ikkita graflar bilan ishlaganda, demak, table buni ko'rsatyapti, chart esa boshqa narsani yoki mana buni ko'rsatyapti deganda o'rtada bitta shu kontrast qilish kerak bo'ladi. While juda ham yaxshi so'z mana shu uchun. Xo'p, demak, ikkalasi ham nimani ko'rsatayotganini aytdik. Demak, bittasi o'sha turistga kelayotganlarning foizi bo'lsa, qayerdan kelayotganligi, ikkinchisi qanchalik o'sish bo'lgan turistlar sonida. Body paragraph. Endi qanaqa key feature'lar ajratib olingan? Siz o'zingizni o'sha qanchalik key feature'larni ajratib olish qobiliyatingizni endi sinab ko'rasiz, chunki sizga oldin vaqt berilgan edi. In March 28, more than 3 quarters of the tourists in Nepal were from Asia, 38% or Europe, 37%. Demak, 2008 yil martda 3 quarters, quarter chorak. Demak, 3 chorakdan ko'proq turistlar Nepalga bu Osiyodan va Yevropadan kelishgan. Demak, bizda asosiy o'sha key feature'lar, key point'lar bu Osiyo va Yevropa bo'lgan ekan. Eng kattalari shular bo'lgan va qarang, juda ham bir zo'r paraphrase qilindi, ya'ni juda ham lexic resource'ini bu yerda kandidat juda ham zo'r ko'rsatgan. 3 quarter deb oldi shuni umumiylashtirib general point uchun va keyinchalik buni statistikasini aytib o'tdi. Umumiy 70% dan balandroq, masalan da 3 chorak 38% Osiyodan va Yevropa 37% dan. On the other hand, boshqa tarafdan the smallest percentage of tourists 4% were from Australia. Boshqa tarafdan, demak, o'z-o'zidan on the other hand kelganidan keyin, demak, biz oldingi aytilgan pointimizga zid bo'lgan. Demak, kattani katta point gapirilgan bo'lsa, endi o'sha nima deydi? The lowest figure aytilyapti, the biggest figure aytildi, endi the lowest. Eng katta foiz bu turistlardiki, 4% bilan Avstraliyadan bo'lgan. Mana endi shu yerda sizlarning e'tiboringizni yana bir narsaga qaratmoqchiman. Masalan, birinchi gapimizda in March 2008 da boshlangan gapimizda percent so'zini oxirida ishlatishdi. Masalan, shuncha bo'lgan Osiyodan 38%, Yevropadan 37%. Keyingi gapimizda e'tibor berayotgan bo'lsangiz, percent so'zi o'rtada qolib ketdi, ya'ni strukturada, gap strukturasida xilma-xillik qilindi bu yerda. Mana the smallest percentage of tourists 4% were from Australia. Shuni masalan oddiyroq qilib bitta ikkalasini bir xil aytsa bo'lardi. Masalan, the smallest percentage of tourists were from Australia with 4%. Lekin writer bu yerda o'zini turli strukturalarda ishlata olishini, 4% ni mana shu yerda juda ham ixchamgina joylashtira olishini ko'rsatyapti. The remaining 21% of tourists traveled to Nepal from America or other regions. The remaining qolgan demoqchi endi. Qolgan 21% o'quvchilar, turistlar, sur, o'quvchilarga murojaat qilayotgan uchun odam o'qituvchilar o'rganib qolishadi shu narsaga. Turistlar Nepalga sayohat qilishgan Amerikadan yoki boshqa rayonlardan. Alohida ajratib o'tmadik, qolgan 21% deb oldik. Chunki asosiy key feature'larni aytdikda qolganlarni bitta guruhda, bitta gapda aytib ketdik. Okay. Second body paragraph. The total number of tourists who visited Nepal in March 28 went up by 5,910. Umumiy soni turistlarni Nepalga tashrif buyurgan went up, ko'tarilgan 5910 ta oshgan. Ya'ni shuncha qo'shilgan, ya'ni 5910 ga ko'tarilmagan, 5910 ta qo'shilgan. Ana shu o'sish, ko'tarilishda predloglarni ishlatilishi, qanaqa so'zlarni ishlatilishi o'quvchilar biz oldingi darslarimizda aytib o'tganmiz. Juda ham detallni aytib o'tilgan hammasi, qachon by, qachon to, qachon boshqa predloglar ishlatilishi va bulardan to'g'ri foydalana bilish kerak. Buy bo'lganda bilamizki, bu 5910 ta oshgan. Ya'ni
5900 ga chiqqan degani emas. Shuncha qo'shilgan. This represented a 16% increase from the same months in the previous year. This represented degani endi bu o'zida aks ettirgan. Bu degani yaxshi preference bo'layapti. Ya'ni oldinga nimaga? Ya'ni 5910 taga ko'tarilgani o'zida 16% lik o'sishni aks ettirayapti. Xuddi o'sha oyda o'tgan yilga nisbatan. However, the increase in tourists from each region varied. Aha, biroq yana bir narsaga e'tibor berilgan, o'sha oldingi chartni agar screenshot qilib olgan bo'lsangiz, yoningizda qarab borishingiz mumkin, ya'ni increase in tourist numbers tableda. Har bir rayonda o'sha turistlar sonida o'sish xilma-xil bo'lgan. Varied, ya'ni xilma-xil bo'lgan, juda ham yaxshi vocabulary. Whereas numbers from Asia increased very slightly. Biroq osiyoliklarning soni juda ham sekin o'sgan, by 188 people. The number of visitors from Europe and America rose considerably. Demak, bu yerda asosiy juda katta o'sish degani mana umumiy olganda total number o'sish qanaqa bo'lgani aytilgan va turlicha bo'lganiga e'tibor qaratilyapti. O'shani writer analiz qilib ko'rgan, demak, har xil rayonlarda, o'sha har xil regionlarda har xil bo'layapti. Va eng kichkinasini olgan Osiyoni o'sgani bu bor yo'g'i 188 ta odamgina qo'shilibdi o'tgan yilga nisbatan. Osiyoliklar kelishni xohlamagan menimcha bu yerga ko'proq. Va Yevropa va Amerikani aholisidan vizitorlar ancha-muncha sezilarli darajada oshgan demak. Biz bu yerda mana rose considerably verb phrase ishlatdik. Verb adverb phrase ishlatdik. Juda ham yaxshi bu yerda bu narsa. And overall tourists arrived in Nepal from two main areas of the world, and between March 27 and 28, tourist numbers increased from all the areas on the chart. However, the growth from Europe was the biggest. Demak, bir narsani overall bu qanaqa yozishni, buni ham alohida dars qilib tushuntirib berganmiz. Overall bu hech qanaqa mayda-chuyda narsalarga e'tibor qaratilmaydi, ko'proq umumiy tushunganingiz yozasiz, demak. Turistlar Nepalga tashrif buyurishgan asosan ikkita hududdan, ya'ni Yevropa va Osiyo deyilgan edi. Va 2007-2008-yillarda turistlar soni barcha hududlardan o'sgan. Biroq Yevropa shunda ham Yevropa baribir eng ko'p keladigan visitorlar sifatida o'sha manzilgoh sifatida qolyapti. Va ko'rib turganingizdek juda ham zo'r overall berilgan, ya'ni o'sha qaysi davlatlar eng ko'p kelyapti, qanaqa o'zgarish bo'lgan va qaysi davlat o'zini dominantligini saqlab qolgan. Bularga juda alohida e'tibor berilgan. Okay. Demak, mana shu juda ham bir yaxshi namunaviy bir javob sifatida bemalol qayta-qayta o'qib, qayta-qayta tahlil qilib, kuchli taraflarini olib, bemalol o'zingizni praktikalaringizda qo'llashingiz mumkin. Mana bu to'liq versiyasi, yana bir marta o'qib qanaqa qilib introduction yozildi, body qismlariga qanday ajratildi, demak bitta paragrafni pie chart uchun ajratdik, ikkinchisini o'sha asosan body table uchun ajratdik va oxirida overall berib asosiy farqlar, katta o'zgarishlar nimada bo'lganligini aytib o'tdik. Va ana endi o'rtoqlar navbat praktikaga, home tasks. Bilasiz, har darsimizning oxirida praktika uchun sizga uyga vazifasi beriladi. Keling tanishamiz. The table and graph below give information on the weather in Dubai. The graph shows annual rainfall and the table shows annual temperatures. Xo'p. Dubaydagi ob-havo, demak, graf bizga ko'rsatayotgani bu annual rainfall, yillik yomg'ir yog'ishi va jadval ko'rsatayotgani bizga yillik temperatura, harorat. Xo'p. Ana endi sizdan talab qilinayotgan narsa bu table-ni ham, line graph-ni ham yaxshilab analiz qilib, masalan, line graph-ni oldingi darslarimizda tushuntirib berganmiz, bemalol o'quvchilar uni ko'rib, qanaqa so'zlarni ishlatish kerak, qanaqa o'sha o'zgarishlarni qanday aytish kerak, uni ko'rib olishlari mumkin. Va table-ni ham o'sha asosiy joylarini olib average minimum temperature debdi, demak oylar berilgan bizda tableda, January'dan boshlab December'gacha average minimum temperature, average maximum temperature berilgan ekan. Va yana bir narsaga e'tibor berishingiz kerak, qaysi zamonda foydalanishingiz.
Bunu aytmayman çünkü oldingi derslerimiz kuzatıp gelen okuyucular bundan haberleri buluş gerek. Bunu kaç zaman işletişiz aytmayman. Ve eğer bana şunu yazıp, praktika kılıp, benim olum bizge hazır kontaktlarımızı eslat otamız, jo'natsangiz, biz albatta tekşirip bunge feedback beremiz. Okay, thank you for your attention. E'tiboringiz uchun katta rahmat. O'ylaymizki, bugungi mana bu video darsligimiz ham sizga ma'qul bo'ldi. Oldingi video darslarimiz uchun o'quvchilardan yaxshi kommentlar, pozitiv fikrlar oldik. Aynan o'sha kursga qatnay olmayotgan IELTS'ni o'zi boshlamoqchi bo'lgan o'quvchilar, mustaqil o'rganayotganlari haqida ancha-muncha narsani o'rganib, praktika qilayotganlari haqida bizga minnatdorchilik bildirishdi. Albatta, biz ham bundan xursandmiz. Vazifamiz ham albatta sizni o'sha bu ko'nikmalar haqida xabardor qilish, praktika qildirtirish va o'z-o'zidan ertaga o'sha IELTS imtihoningizga bir qo'shimcha yordam, qo'shimcha madad bo'lsa biz xursand bo'lamiz. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun mana HP Highlights Telegram raqamiga, accountga murojaat qilishingiz mumkin. YouTube kanalimizga bu video tashlangan IELTS for Starters kategoriyasida qolgan videolarni taskmanni tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. Va sizlarga yana bir yaxshi ma'lumotni berib o'tmoqchiman. Demak, bizda 2020-2021 yil mavsumi uchun Inside English o'quv markazimizda kurslar ham offlayn ham onlayn tarzda boshlanmoqda. Demak, bu kurslar haqida ma'lumot berib o'taman. General English bu demak 2 oylik kurs davom etadi va bunda siz o'sha pre-IELTS kursi ham hisoblanadi va IELTS uchun baza yaratasiz, ingliz tilini yaxshilaysiz. Va undan keyin keladigan IELTS Foundation kursi uchun tayyor holatda o'tasiz. Foundation yana 2 oy davom etadi va demak sentyabrdan bu dekabrgacha shu Foundation kursini o'quvchilar tugatishadi. Foundation da bu siz IELTS ni dastlabki ko'nikmalarini hosil qilasiz, o'sha 4 ta skill bo'yicha ham. Va keyinchalik IELTS 5-6.5lik guruhimiz bu 3 oylik davom etadi. Bu va bunda o'quvchilar mana bu foundation da o'rgangan, oldingi 4 oyda o'rgangan skilllarini yanada mustahkamlab praktikani boshlashadi. O'sha IELTS haqiqiy imtihonlarda bo'ladigan praktikalarni boshlashadi va o'sha imtihonga kiradigan darajada tayyorgarlikka ega bo'lishadi. Va keyinchalik yanada mukammal davom ettiraman degan o'quvchilar uchun IELTS 7 Plus guruhlarimiz bor. Albatta, bunga ma'lum bir imtihon bilan olinadi. Bunda o'quvchining raqobat bardoshligi, ko'nikmalarini qanchalik talabga javob bera olishi hisobga olinadi. Va IELTS Intensive Course, 6 oylik IELTS Intensive kursini ham taklif qilamiz. Demak, manzilimiz ham mana berilgan. Chilonzor tumani, Chilonzor ko'chasi 83-uy. Va location bu mo'ljal bizda Mirzo Ulug'bek metrosi. Milliy bunyodkor stadioni yonida joylashgan, Katta Qozirobod masjidi ro'parasida joylashgan. Telefon raqamlarimiz ham marhamat berilgan mana. 99885-7832, 93-432-2204 va mana bu ikkinchi raqamimizda Telegram ham mavjud bo'ladi, ya'ni HP Highlights o'sha account. O'quv markazimizda sizni kutamiz. 2020-2021 yillarda o'qituvchilarimiz ham albatta tayyor, sizlarni o'sha universitetga kiradigan darajada, ingliz tilini yaxshi o'rganadigan darajada tayyorlashga o'zingizni asrang. Murojaatlar bo'lsa bemalol ikkilanmasdan so'rashingiz mumkin. Takliflaringizni barchasini kutib qolamiz. Xayr, sog' bo'ling.